Akalar, Nexia 3 ta arzondan chiqaring deyotgan akalarimizga. Xo'p, 19 краска si 30-40% краска bor deyaptilar. Avtomat коробка ligiga qiziq, akalar. Avtomat коробка, ayol kishi mingan ekan. Mana shu qanat bilan mana shu eshik краска bo'lgan ekan. Qolgan joyi toza deyaptilar. Eng qiziq avtomatligi qiziqda. Yurgani 159 ming yurgan. Mashina istarali bo'lib turibdi. Mana shu akamizga o'tib olinglar, xudo xohlasa. Nima edi kanalingiz ismi, aka? Tezkor arzon. Tezkor arzon, ha? Tezkor arzon. Tezkor arzon. Marg'ilon Humodamiz. Marg'ilon Humoda joylari bor. Xudo xohlasa, mashinamiz bexijolat. Пункт lari ham bor ekanda. Berishadi. Пункт lari bor ekan, tops yo'qolib qolibdi ekan. Ammo narxi zo'r ekan, aka, xudo xohlasa. Narxi yaxshi deyaptilar. 7100 dollarga narxi zo'r, arzon, qimmatligi kommentariyada yozib qo'ying. Yaxshi narx deb o'ylayman men. 7100 ga Spark narxiga. Like bosmaysiz, aka, like bosib qo'ying, sog' bo'linglar.